gidrometrik vyutushkada ochiq kanaldagi o'zgan gidroposida suv sarfini o'lchaymiz. Boshidan bir raqamlar tushuntiraman. Atkos kanalni ko'ndalang kesimi, atkos. Atkos bizda yarim metr deb oldik, mana yarim metr. Birinchi nuqta, stolimiz mana shtanga qo'yadigan joyimiz masofasi demak 50 sm. Undan keyin birinchi va ikkinchi orasi 0.75, mana 0.75, keyingisi ham 0.75, ikkinchi va uchinchi shtanganing orasi 0.75, keyingisi uchinchisi yana atkos, ya'ni o'sha qirg'oq, mana ko'ryapsiz 0.5 chiqdi. Demak, biz gorizontal bo'yicha demak masofalarni qo'ydik. Endi chuqurlik har bir shtanga qo'yiladigan nuqtaning o'zining to'g'risiga yozamiz chuqurligini. Demak, 0.80 sm. Keyingi o'rtada mana 0.90. Undan keyingisi uchinchisida mana 0.85. Har bir shtanganing o'zining to'g'risiga o'zining chuqurligi yozildi. Oraga oraliq qiymatlar. Endi bu yerda vertikal orasidagi chuqurlikni aniqlashimizda ikkita o'sha birinchi va ikkinchi nuqtaning orasidagi yoziladi. 80, 90, ikkasi 85. O'rtacha chiqarildi, qo'shib ikkiga bo'lindi. Qirg'oqniki yarmi. Qirg'oq masalan 0.80 mi? Bu yarim yo'q bo'lganligini hisobga olib turib, mana yarim 0.80 dan 0.40 chiqadi. Va hokazo oxirigacha yozamiz. Yana oxirida ham xuddi shu ahvol. O'rtachani chiqarib ketaverdik, mana o'rtacha chiqardik. Endi 0.425, 0.85 ni yarim. Bu ketdi. Endi uchinchi vertikallar orasidagi maydonni topishimizda endi kesim yuzaga o'tdik. Bu mana 0.50, 0.40 ikkalasini o'zaro ko'paytirib mana yozamiz 5-chi jadval stolga. Bu ko'paytirganimizda demak 0.20, ko'paytiramiz 0.638, ko'paytiramiz 0.75 ga, demak 0.875 ko'paytirdik, 0.656. Mana ketyapti. Endi biz maydonni hisobladik. Endi vyutushkani qo'yish nuqtasini aniqlaymiz. Vyutushkani qo'yish nuqtasida mana chuqurlikka bog'lab ikkita joydan olamizmi, uchta joydan olamizmi yoki bitta joydan olamiz, vyutushkani o'rnatamizmi? Biz hozir misol keltiryapmiz. Mana ikkita nuqta uchun hisobladik. Ikkita nuqtada 0.2, 0.8. Mana ko'rishingiz mumkin. 0.80 chuqurlikda 0.2 ga ko'paytirsak 0.16 chiqadi. 0.80 ni ko'paytirsak 0.80 ga, demak 0.64 chiqadi. Bu vyutushkani qo'yadigan bittasi 0.16 ga qo'yishimiz kerak, keyingisini ketaga 0.64 ga qo'yishimiz kerak santimetrga. Mana shu ketishda demak bu chiqdi. Endi biz vyutushkani o'sha nuqtaga o'rnatib aylanishlar soni va tezlikni o'lchashni boshlaymiz. G20 20 ga 1, 20 aylanishda 1 marta signal beradi degani bu mana 20 qo'yamiz har biriga. Endi sekundomerni yoqishimiz kerak. Sekundomerda yoqishda sekundomer yoqishdan oldin signal kutamiz. Birinchi signal ketdi. Birinchi signaldan keyin ikkinchi signalda sekundomer ishga tushiramiz. U 0-chi nima bo'ladi? Signal bo'ladi. Ketdi. Undan keyin 1, 2, 3, 4, 5 signal ketaveradi. 16, 17 har hokazo. Bu yerda 15 da 100 ga bordi. Sekundomerimiz 100 ga borguncha kutamiz. 100 ga borgandan keyin 15 da 100 ga bordimi? 15 da edi hali 100 ga borganda. 16 ga o'tmadi. Keyin 16 ga o'tishni kutdik. 16 bo'lgandan keyin 102 da 16 ga o'tdi. Demak 102 sekund 16 da signal 20 оборот vyutushkamiz. Endi undan keyin hisoblashga o'tamiz. Endi umumiy aylanishlar soni mana shu 102 sekundda vyutushkamiz necha marta lobsi aylandi? 320 marta. Qayerdan keldi? 20 ni 16 ga ko'paytiramiz. Bizga 320 marta aylanishlar sonini beradi. Endi paragraf 1 sekunddagi aylanishlar soniga o'tamiz. 1 sekundda aylanishlar soni mana 320 ni bo'lamiz 102 ga. Ya'ni umumiy aylanishlar sonini umumiy sekundlarga bo'lsak bizga 3.13 ni beradi. Demak, 1 sekunddagi aylanish soni 3.13 bo'ldi. Endi vyutushkaning har bir vyutushkaning pasportida yillik sertifikati bor. Tayyorlovdan o'tgan. Uni qiymati bor, keysing. Endi demak 0.2018 plus 0.0 mana buni ko'paytiramiz. Endi 3.13 ni ko'paytiramiz. 0.2018 ga chiqqan natijaga qo'shamiz plus o'sha guvohnomadagi qiymatlar, keysinglar. 0.001.
Buni ko'paytirganimizda, mana ko'paytirganimizda 0.66 chiqdi, 1 ni qo'shdik, mana 0.661 bo'ldi. Endi o'sha ikkita bitta nuqtadagi mana ikkita 0.2 mana 0.8 foizdagi, demak, ikkita vertikal o'rnatish chuqurligidagi tezligi nimamiz? Ma'lumotlarimiz bo'ladi. Buni bu tezlikda endi ikkitasidan o'rtacha chiqarasiz. Ikkitasidan o'rtacha mana 0.671 chiqyapti. 0.661, 0.681 ikkalasini qo'shib 2 ga bo'lganingizda 0.671 chiqdi. Endi buni ikkitasidan o'rtacha yozdingiz. Bu 3 ta chiqdi, mana 3 ta ustuvorga alohida chiqdi o'rtacha. Ana endi buni kayfiyat bor. Beton uchun 0.9, tuproq o'zan uchun 0.8. Bizda gidropostlarimiz hammasi o'lchov uchastkasi ta'mirlangan, betonlangan bo'lganligi uchun 0.9 olamiz. Faqatgina yuqoridagi atkos tomon qismini, demak, o'sha 0.9 ga ko'paytirib tepaga yozasiz. 0.671 ni 0.9 ga ko'paytirsangiz 0.603 chiqdi. O'shancha qizilga olib qo'yganman. Undan keyin endi ikkitasini o'rtacha chiqarasiz. 0.671 bilan 711 dan o'rtacha 0.691 chiqdi. Bunda ham o'rtacha va keyingi atkos ikkinchi qirg'oq. Bunda ham 0.9 ga ko'paytirasiz, 0.681 mana chiqdi. Bu chiqqandan keyin endi bizga suv safini hisoblash qoldi. Har bir stovor uchun, har bir yurtishgani, demak, maydoni uchun qo'yilgan shtanga uchun. Endi mana bu yerda ko'rasiz, 5-qator stolbekda vertikallarning orasidagi maydon. Bizga maydon aniq, mana aylanaga olib qo'ydim. Aylanaga e'tibor qiling. Bu keladi, mana ko'paytiramiz 17 ga, ya'ni sodda qilib aytganda 5-stolbekni 17-stolbekka ko'paytirib 1 ni yozib chiqarasiz. Bizga bu suv sarfini beradi. Endi hammasini qo'shsangiz summa suv sarfini beradi. Umumiy mana shu kanaldagi shu nuqtadagi suv sarfini beradi. Mana shu tartibda, demak, hisoblab chiqish mumkin.